Hammasini tatib ko'ring. O'zimizni mahsulot Jahon Xrust. Yaponiya texnologiyasi asosida Xitoyda ishlab chiqarilgan Juita tikuv mashinalarini O'zbekistonda xarid qiling. Assalomu alaykum aziz do'stlar, xush kelibsizlar. Kayfiyatingizga ko'z tegmasin. Mana oktyabr oyiga ham o'tib keldik. Mana sovug'i eng bayla to'kiladigan payti. Aziz do'stlar, bugungi mehmonlarimizdan taklif etamiz. Juda ham yaxshi insonlar. Bir san'atkor bor, ustoz san'atkor. Taniysiz, O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov shogirdlarini taklif etganmiz. Qarsagilar ostida Bahrom Nazarov. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bahromjon, kayfiyatingiz qalay? Zo'r. Oktyabr kelganda sizga ko'proq nima yoqadi sizga? Yomg'irgarchilik, keyingi hidi. Hidi yomg'ir yog'ganda aspalli hidi. Aspalli hidi. Zavq beradigan shu kuzda. Aspalga bag'ringizni qo'yib yotib olasizmi o'shanda? Ha, sovuq-ku. Avvalambor xush kelibsiz, marhamat. Davom etamiz aziz do'stlar. Yana shu ustoz san'atkor Ozodbek Nazarbekov shogirdlari, xushovoz xonanda do'stimiz, kursdoshimiz Aziz Bekmurodov, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Kayfiyatlaringiz qalay? Yaxshi, a'lo. Sizga kuz faslida nima ko'proq yoqadi? Bahromjonga yomg'ir yog'ar ekan, asfaltdan ko'tarilgan hid yoqadi. Asfaltdan ko'tariladigan hid yoqadi. Keyin sizga ham barg, ha, barglarni to'kilishini tomosha qilib turib, tabiat qizarib turgan bog', daraxt yoqadi. Mazza bo'ladi. Odam qanaqadir hamma narsani eslanadi-da. Qarsagilar bo'lsin. Davom etamiz aziz do'stlar. Ustoz san'atkor shogirdlari, xushovoz xonanda qarsagilar ostida Jasurbek Mavlonov. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsiz Jasurbek. Xush vaqt bo'ling. Kayfiyatlaringiz qalay? Alo darajada. Bu ikkita shogirdlar bor-ku, men ustoz san'atkor shogirdlari, endi sizni akalaringiz, endi siz uchun ham ustoz hisoblanadi, ustozingizning shogirdlari. Endi bularga aspaldan ko'tarilgan hidni, yomg'ir yog'ganda ko'tarilgan hidni yoqar ekan-da kuz faslida. Sizga nima yoqadi mana oktyabr oyida ko'proq? Balkim haqqadir borib qo'y go'shigingiz kelib qolar. Aspaldan chiqqan hid ham yomon emas. Bu hammamizga yoqadi deb o'ylayman. Qasegila bo'lsin, Jasurbek, rahmat. O'tiring, marhamat. Davom etamiz aziz do'stlar. Juda ham ko'plab hitlar yaratgan, juda ham ko'p yaxshi qo'shiqlar egasi, shoir, bastakor Fazliddin Rahmonov, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menga ham asfaltdagi yomg'irni hid yoqadi. Mag'al savol bermadimi? Demak, bir xil ekansizlar-da hammanglar. Siz ham Ozodkamda shogird bo'lmagansiz? Albatta, albatta, shogirdlarman. Marhamat unda. Bosh savolim yo'q. Ko'rsatuvimiz xomiysi Juita tikuv mashinalari. Yaponiya texnologiyasi asosida Xitoyda ishlab chiqarilgan Juita tikuv mashinalarini endilikda O'zbekistonda xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Ibo Show va hamda men Jahongir Pozilxonov. Avvalambor xush kelibsizlar. Kayfiyatingizga gapingiz zo'r. Endi men bulardan birinchi boshlayman. Sizni mana bastakorsiz. Qachondan beri shug'ullanasiz bastakorchilik bilan? Albatta, yoshlikda san'at sohasiga kirgan xonandalarning aksariyati qo'shiqchi bo'laman deb boshlaydi-yu.
Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Lekin endi bilsam, o'sha yoshlikdan bastakorlik qilgan ekanman. O'sha paytlarda sizga yuqtirgani xonandalik emas, bastakorlik bo'lganda o'zi keyin tushunib yetgansiz, to'g'rimi? Shunaqa demoqchi. Albatta, endi qo'shiq ham aytaman, o'zi ijro qilaman. Lekin hozir kunda qaysi qo'shiqlar siz yaratgan qo'shiqlar hit bo'lgan qo'shiqlarni sanab o'ting, kimligi yozgansiz? O'zbekiston Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovdan boshlab, Alisher Fayz, Bahrom Nazarov, qaysi qo'shiqlar? Ha, yo'q. Ozod akanmi qaysi qo'shiqlarni yozgansiz? Suvda kelar olma oqib, bir qiz turar unga boqib. Shumi? Ha. Bu kishimi qaysi ashularni yozgansiz? O'ynasa dildor, o'ynasa dildor degan qo'shiqlar. Yana Azbek akanmi? Sizni yomon sevaman, bo'ldi tamom sevaman. Sizni yomon sevaman, bo'ldi tamom sevaman. O'zingiz aytorsiz bo'lar ekan-ku, hamma yaxshi qo'shiqlar. Aytganimda qirmizi olmani ham o'zim aytsam bo'lardi. Qirmizi olmani ham. Qirmizi olma shirin bo'lar ekan. Yarim oy bir kun to'lin bo'lar ekan. To'ygacha sevgi bu orzu havas. Haqiqiy sevgi keyin bo'lar ekan. Bir qiz bor Surxon elida, dombirasi bor qo'lida. Bir qiz bor Surxon elida, dombirasi bor qo'lida. Nozlanib kuylar chalar u oshig'i o'ngi so'lida. Alisher Fayz. Nozlanib kuylar chalar u oshig'i o'ngi qo'lida. Bunchalar yoqimli sozi, soziga ham ohang nozi. Bunchalar yoqimli sozi, soziga ham ohang nozi. Dilimga yoqdi ovozi, yo'q yo'q dombirachini. Dombiranimi yo'q yo'q dombirachini. Rashk qilasanmi? Qizg'onasan ular ketmaysan. Papuri. Bo'ldi, kelganingiz uchun rahmat deb chiqaramiz. Rahmat deb. Gapi lekin endi juda ham ko'pchilikka hit ashulalar yozgan ekansiz. Faqat orada men qolib ketdim-manda menga. O'zi sizga qo'shiq yozib berish maqsadida keluvdim. Bu ko'rsatuvda. Maqsad shu. Siz boblari ham bor, yig'ib qo'yganman, xudo xolasa. Endi mana yoshlikdagi qo'shiqlarga o'tamiz. Yoshlikda qaysi qo'shiq siz uchun hit bo'lgan? Chaman ichinda bir gul. Gul bir yon, chaman bir yon. Sarvi sanolarmidir, soch bir yon, suman bir yon. Abdurauf Aliyev qo'shiqlari. U kishini qo'shiqlarini yaqinda Shohruxxon ham aytib chiqdilar. O'lmaydigan qo'shiqlar qancha san'atkorlar kuylasa kam bu qo'shiqlar. Ustoz Oxunjon Madaliy qo'shiqlari ko'p kujida ham. Sizni yoshligingizga qaytaradigan qo'shiq Azbek. Mani padari buzurkvorim bizani uyda ko'proq ustoz san'atkorimiz Sherali Jo'rayev qo'shiqlari yangirardi. Shu ertalab uyqudan turishim bilan orzularim ohula. Sen ketding asta asta. Bormoqdaman yohula. Ortingdan xasta xasta. Gülge gül bergen aşiq. Qayda jazo galoyiq. Gülge gül bergen aşiq. Qayda jazo galoyiq. Men senga gunohkorman. Gül tutib dasta dasta. Men senga gunohkorman. Gül tutib dasta dasta. Yo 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 yo. Ya lekin zo'r. Mamlaqa trio bo'lib, kvartet bo'lib ashulitsizlar bo'lar ekan. Endi siz yoshligingizga qaytaradigan qo'shiq. Ustoz Muhriddin Xoliqov ashulalaridan. Ey go'zal so'zlari asal, sensiz menga o'lim afsal. Qoshlari kamo, baxtimga bo'laman.
bilsen hicran ölümden yaman uzatsam qo'lingga qo'limni nechun kechding baxtingdan uzatsam qo'lingga qo'limni nechun kechding baxtimdan tanha sevsam o'zingni uzoq ketding axtingdan tanha sevsam o'zingni nechun kechding baxtimdan ey go'zal so'zlaring asal sensiz menga o'lim afzal qoshlari kamon baxtimga bo'laman bilsang hijron o'limdan shaman hozir Bahromjon ham aytib qoldilar u yigit ham o'zi kompozitorlar ham qilib turadi deb a shunaqami Ozod kamga mashhurlar yozgan ekansiz deb eshitdim ko'plab ashulalar qaysi qo'shiqlar qo'llarim yetmagan oy bo'ldingizmi men majnun tol bo'lsam soy bo'ldingizmi sevgimizni sotib boy bo'ldingizmi yor yor bo'lmadingiz menga dilaram sevgimizni sotib boy bo'ldingizmi yor yor bo'lmadingiz menga dilaram gap yo o'zi Ozod aka ham nima hammani kompozitor bolalarni shogird qilib yig'ib olgan ekanlarda sizni yoshligingizga qaytaradigan qo'shiq qaysi insonni san'atkor bo'lishiga muhit sababchi bo'ladi-yu muhitni ham ta'siri bo'ladi mani bitta qo'shnim bor o'sha ustoz Sheral Jo'rayevni faqat kasetalarini shu ertalabdan kechgacha uyda baralla qo'yib qo'yardilar karvon ko'rdim tuyalaring bo'zlab kelar Nortiyada mani yorim izlab kelar Manga bergan va'dalaringizdan chiqing Ostonasi tilla yurtni ko'zlab kelar Peshonangga yozganida ayrilmayar Jonim chiqar qo'shiq aytsam qayrilmayar O'zini Yakkaxon konsert dasturini taqdim etayotgan Fazliddin Rahmonov. Oldinglarda kitoblar turibdi. Ichidan bitta shirt tanlaysizlar-da, qani kompozitorlik tomoningizni qay darajadaligini tekshiramiz. Ikki qator, ikki qator xirgoya qilib berishingiz kerak. Kimdan boshlaymiz? Nasibaxon Mamatxo'jayeva, shoir opamizni onajon qo'shiqlar ekan. Men ham chetda o'tiribdilar ular. Ha, mana mana. Qarsa kela bo'lsa shu inson mana. Rahmat. Tunlar bedor, alla aytgan onajon. Poyingizga sadqa bo'lsin shirin jon. Siz borsizki mening dilim nuravshon. Baxtimizga doim bo'ling sog'omon. Onajonim, onajonim, onajon. Onajonim, onajonim, onajon. Fazliddin Rahmonov. Menimcha yomon qo'shiq bo'lmadi. Menda ham ona ekan endi. Endi Babur Harbiy kitobda vatan bilan ona turadi. Shoira Himoyat Nazarova ekan bu ham. Marhamat. Opamiz.
Sizni bugün tushunib yetdim. Ajinlar u oq sochlar sirin. Nelardandir turiblar ketdim. Dardim qalbim ichra yashirin. Ah onam nega bilmayman. Mayusligim nursiz ko'zlaring. Anglamabman tavof qilmabman. Xira tortgan so'lg'in yuzlaring. Ah onam nega bilmayman. Mayusligim nursiz ko'zlaring. Anglamabman tavof qilmabman. Xira tortgan so'lg'in yuzlaring. Oh onam man nega bilmabman. Rahmat. Bahrom Nazarov. Qani vatan degan she'r ekan, Himoyat Nazarova. Marhamat. Yuragim sen vatanim. Tilagim sen vatanim. Minglab yurtlar ichida keragim sen vatanim. Ko'zimdagi nur vatan, nomusim g'urur vatan. Bag'ringdagi bir jon man ey, baxt o'zi shuldur vatan. Jon vatan, jon vatan. Jonim fido vatan. Sening bilan men borman, o'zing quvonchim vatan. Jasurbek Mavlonov, qarsagila bo'lsin. Qani Himoyat Nazarova opamizni so'zlaridan. Mandagi she'ri otalar uchun bag'ishlangan. Qarab kulib turgan yuzimga g'am yo'qdir deya o'ylamang. Qarab yonib turgan ko'zimga dardi yo'qdir deya o'ylamang. Dada jonim qumsab bo'zlayman. Boshim qo'ygim kelar bag'riga. Dardlarimni aytmoq bo'lib izlayman. Dardi yo'q deb meni o'ylamang. Shunaqa aka. Azbek birodim. Rahmat. Endi oldinglarda turibdi ko'rayotgan bo'lsanglar, bu Jahon Xurust. Bu Jahon Xurust degani bu Kirishki qotgan nomini. Endi asl ishimizni topdik. Mazasini ko'rib baho berasizlar. Endi ko'rsatuvimiz so'ngida shu xontaxtamizga o'zingizlarni tilagingizni bildirsanglar, bu xontaxtamiz muzeyimizda saqlanib qoladi. Marhamat, Ibo Show. Aziz do'stlar, eslatib o'tishimiz kerak, Xontaxta ko'rsatuvimiz homiysi Juita tikuv mashinalari. Endilikda Yaponiya texnologiyasi asosida Xitoyda ishlab chiqarilgan Juita tikuv mashinalari endilikda O'zbekistonda xarid qilishingiz mumkin. Endi aziz do'stlar, tilaklar bildirishdan oldin bekorga barcha shogirdlarni chaqirmaganmiz, Ozod akamlarni. Endi Ozod akamning qo'shiqlarini hammangiz jo'r bo'lib to'rttalikda kvartet bo'lib aytib bersanglar nima bo'ladi? Qaysi qo'shiq aytamiz? Marhamat. Biz guruhimiz bilan kelishib, shu anjanchasiga ijro qilib beramiz. Kayfiyat ko'taraylik dedi. Marhamat. Bog'larida askiya bazim. Zo'r edi Abdulhay Maqsim. Soz bazmini qilishib hazm. Soz mag'zini qilishib hazm. Soz mag'zini
qilishib xazim kulishadan janchasiga kulishadan janchasiga kulishadan janchasiga kulishadan janchasiga har guzarda bitta choyxona otamlashgan nuqta choyxona har guzarda bitta choyxona otamlashgan nuqta choyxona Asakada cho'ntak choyxona choylashadan janchasiga choylashadan janchasiga choylashadan janchasiga choylashadan janchasiga Bog'im borga zo'rlar o'ynaydi shohrog'idan aytib qo'ymaydi Bog'im borga zo'rlar o'ynaydi shohrog'idan aytib qo'ymaydi Qorin to'yar ko'ngil to'ymaydi Shinavandan janchasiga Shinavandan janchasiga Shinavandan janchasiga Shinavandan janchasiga Anjanliklar feli shunaqa Mehmon navoz edi shunaqa Anjanliklar feli shunaqa Mehmon navoz edi shunaqa Afrikalik parijlikni ham Oshna didan janchasiga Oshna didan janchasiga Oshna didan janchasiga Oshna didan janchasiga O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovning shogirdlari qarsagili bo'lsin. Endi mana ham shogirdlarim Ozod akamni sizlarga Juita tikuv mashinalaridan sovg'alarimiz. Qarsagili bo'lsin. Xomiyimiz Juita tikuv mashinalaridan Bahromjon sizga Azizbek mana Juita tikuv mashinalaridan sovg'alarimiz va mamini yo'lda qasr qusur qilib bo'lishib ikkita talashmasdan bilaman talashasizlar yeyman menga maniki maniki deb talashmaylar hammaga yetadi hamisha mana shunaqa xursandchilikda yurish nasib qilsin xalqimizga elimiz yurtimiz tinch bo'lsin osmonimiz musaffo bo'lsin sizga ham ko'rsatuvlaringizga omad aka barakasini bersin ilohim har doim shunaqa kulib yuring hammani kuldirib yuring rahmat sizga ham rahmat avvalambor mana shu ko'rsatuvga chaqirganingizga sizlarga katta rahmat jahon aka rahmat salomat bo'ling zo'r tv kanaliga alohida o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz Barchalarga sog'lik salomatlik tilayman. Onalarimizga, otalarimizga hech qachon kasal bo'lmanglar. Mana shunaqa yaxshi kunlarda ko'rishlik nasib qilsin, sog' bo'linglar. Rahmat. Hamisha yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Biz o'zimizni xonadonimizga nima yoki yaxshilikni tilasak, har bir xonadonga shunaqangi chiroyli yaxshiliklarni tilaymiz. Qolaversa, Zo'r TV xodimlariga, Jahongir aka sizga alohida, Rahmat. Shou guruhini sozanda yigitlarga alohida tashakkur va o'zlarini qimmatli vaqtlarini ayamasdan bizni kamtarona san'atimizni ko'rib tomosha qilgani kelgan barcha muxlislarga ham tashakkur izhor qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aziz do'stlar, biz siz bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ko'ring, o'zimizning mahsulot Jahon Xurust. Yaponiya texnologiyasi asosida Xitoyda ishlab chiqarilgan Juita tikuv mashinalarini O'zbekistonda xarid qiling.